Shinjonda har qadamda politsiya bor. Ammo shunday joylar borki, ular buni ko'rishingizni istashmaydi. Hamma tomon baland devor bilan o'ralgan. Sobiq maktab o'rnidagi ushbu ko'k temir devorlar ortida Xitoy kasbiy tayyorgarlik markazi deb atovchi muassasa bor. Biroq u ko'proq qamoqxonaga o'xshaydi. Mana bu yerda ularning yaqinlari ko'rishish uchun navbatda turibdi. Yuqoridan qaralsa, ayrim narsalar oydinlashadi. O'tgan yili maktabning futbol maydonchasi bor edi. Bugunga kelib u yerda binolar paydo bo'lgan. Kuzatuv minoralari ko'rinib turibdi. Jamloq devori tashqi burchagida gaplashish uchun bir oilani to'xtatdik. Ayrim rasmiylar bizni tasvirga olishdan to'xtatmoqchi bo'ldi. Biroq vaziyatga boshqa biri aralashdi. Qo'yaver, gapirsin, deydi u. Men oiladan kimni ko'rishga kelgani haqida so'rayman. Dadamni, deb javob beradi bola. Xitoy Shinjonda musulmonlarni hibsda ushlab turganini rad qiladi. Da'volarga javoban davlat televideniyasi mamnun ko'ringan odamlarning ishtiyoq bilan qayta tarbiyalanayotgan sinfxonalarini ko'rsatdi. Bu siz men diniy ekstremistik oqimlarga qo'shilib ketardim, deydi bu ayol. Biroq BBC Shinjon bo'ylab 10 dan ortiq shubhali jamloqlarning sunniy yo'ldosh orqali olingan yangi batafsil tasvirlarini ko'rdi. Ularning juda oz qismi maktablarga o'xshaydi. Mana bu o'ta yirik majmua 16 ta kuzatuv minorasi bor baland devorlar bilan o'ralgan. Biz unga mashina bilan yaqinlashishga harakat qilamiz. Uning keng miqyosda kengaytirilganiga guvoh bo'ldik. Keyin yo'limizni politsiya to'sdi. Agar buning hammasi ta'lim tarbiya bilan bog'liq bo'lsa, unda nima uchun bizni u yerga yaqinlashtirishmayapti? Sunniy yo'ldosh tahlilchilari bizga yangi tasvirlarni ko'rsatdi. Unda jamloq qanchalik kengayganini ko'rish mumkin. Mutaxassislar bizga markaz yana ham kattaroq bir inshootning bir bo'lagi ekanligini ko'rsatdi. Shinjon bo'ylab qurilgan bu kabi boshqa maxfiy inshootlarni solishtirib, shunday to'xtamga kelishgan. Vaqt o'tishi bilan ularning ko'payishi inshootlar qanchalik tez qurilganini ko'rsatadi. Sun'iy yo'ldoshlar inson ko'zidan ko'ra ancha ko'proq narsani ko'radilar. Yillar o'tishi bilan bu kabi imoratlar qurilishi ortganini ko'rsa bo'ladi. Ayniqsa oxirgi 2 yilning ichida. Qamoqxonalarni loyihalashtirish bo'yicha mutaxassislar bu inshootlar har biri kamida 11 ming mahbusni ushlab turadigan dunyodagi eng katta hibs jamlog'i bo'lishi mumkinligini aytmoqda. Shinjonda asosan musulmon uyg'urlar yashaydi. Hozir ko'p uyg'urlarning uylariga qulf osilgan yoki bo'm-bo'sh. Eshiklardagi qo'rqinchli rasmiy ogohlantirishda yo'qolib qolganlarga g'amxo'rlik qilinayotgani yozilgan. Xitoy rasmiylari ishlatayotgan qayta tarbiyalash, kasbiy tayyorgarlik kabi atamalar chegaralangan va vaqtinchalik bir narsani anglatadi. Biroq biz qo'lga kiritgan dalillar shuni ko'rsatadiki, qurilgan hibs jamloqlari juda katta va doimiy bir maqsadda qurilayotganga o'xshaydi. Bu narsa qachon tugaydi degan savol paydo bo'ladi. Ommaviy hibsga olishlar esa albatta tahdidli bir kelajakdan darak beradi. 6 oydan kam vaqt ichida sabzavot ekilgan daladan Xitoyning yangi maktabiga aylangan joy. Unda ham kuzatuv minoralari bor. Ulardan birini tasvirga olishga harakat qilamiz. Biroq biz haqiqatni topishga harakat qilarkanmiz, yana bir bor u yerni tark etishni so'rashdi.